Namanganda ichki ishlar boshqarmasi xodimlari fuqaroni kuch ishlatib olib ketdi nomli maqola hamda video ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgandan so'ng keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Bunday holat sodir bo'lishiga o'zi nima sabab edi? Voqealik ishtirokchisi bo'lmasa-da, birgina video tasvir sabab turli munosabat bildirayotgan fuqarolar ushbu mojarolarning asl sababchisi ichkilik ekanligini bilishmasa ham kerak. Sababi shayton suvi ta'siriga tushgan kishining qilmishi hech qachon ijobiy yakun topmagan. Muhbirimiz voqea nihoyasi haqida so'z yuritadi. Namangan viloyati Pop tumanida joriy yilning 31-iyul kuni ichki ishlar xodimlari fuqaroni kuch ishlatib olib ketganligi borasidagi video ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Video tasvirlarda aks etgan holat bo'yicha vakolatli organ vakillari o'z fikrlarini bayon etishdi. Fuqaro 2021-yil 31-iyul kuni Pop tumani Guliston mafiy hududida o'zini boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomashinasini spirtli ichimlikdan mast holda boshqarib ketayotgan vaqtida ichki ishlar xodimlari tomonidan to'xtatilganda ichki ishlar xodimlariga qarshilik ko'rsatib, uni o'zi, farzandi hamda turmush o'rtog'i tomonidan uyatli so'zlar bilan so'kinib, jamoat tartibini buzib, mayda bezorlik harakatlarini sodir etishgan vaqtda ichki ishlar xodimlarini qonuniy talablarini bajarmasdan ularga qarshilik ko'rsatishgan. Mazkur ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ish jinoyat ishlari bo'yicha Pop tuman sudi tomonidan ko'rib chiqilib, huquqbuzarlarga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorini 3 baravari miqdorda jarima jazosi tayinlandi. Mas holatda avtomashina boshqarish qonunga zid bo'lishiga qaramay transport egasi harakatlanishda davom etgan. Bu esa haydovchi uchun ham, qolaversa o'zgalar hayoti uchun ham xavfli. Shuningdek, fuqaro mast holda avtomashinasini boshqarganligi sababli unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131 moddasi 1 qismi bilan 1 yil 6 oy muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilinib, bazaviy hisoblash miqdorini 25 baravari miqdorida jarima jazosi tayinlandi. Aslida har qanday masalani ham tinch yo'l bilan hal qilish mumkin. Qolaversa jahl chiqqanda aql ketadi degan gaplar ham bor. Qonunni chetlab o'tgan kishiga esa albatta javobgarlik belgilangan. Xulker Ismoilova, Akmaljon Ahmedov, Namangan.